Mamlakatda ma'lum bir qonun joriy etilar ekan, undan ko'zlangan maqsad albatta xalq farovonligini ta'minlash va yurt rivojidir. Qonun ustuvorligi ta'minlangan mamlakatda esa albatta taraqqiyot ham barqaror bo'lishi shubhasiz. Xuddi shunday yurtimizda joriy qilingan karantin chora-tadbirlari ham fuqarolar salomatligini asrash uchun. COVID-19 bilan kasallanishlar soni mamlakatimizda kun sayin ortib borayotgan bir paytda, xabaringiz bor, ushbu ko'rinmas yovga qarshi kurash maqsadida karantin chora-tadbirlari ancha kuchaytirilgan bo'lib, Respublika maxsus komissiyasining bayoniga ko'ra, respublikamizda yana bir qator karantin cheklovlari o'rnatilgan. Jumladan, umumiy ovqatlanish obyektlari, restoran, kafe, barlarning ishlash vaqti ertalabki 8:00 dan 20:00 gacha etib belgilangan. Bunda karantin qoidasi amal qilgan holda xizmat ko'rsatilishi, ya'ni ochiq havolarda xizmat ko'rsatilishi belgilab qo'yilgan. Shuningdek, joriy yilning 1-avgust kunidan boshlab to'y hasham tadbirlarini o'tkazish 50 kishidan ko'p bo'lmagan holda o'tkazilishi bo'yicha choralar belgilangan. Bunda ochiq havolarda o'tkazilishi aytib ko'rsatib o'tilgan. Ushbu choralar amalda o'z ijrosini topayotganligiga qaramay, fuqarolar orasida ularni cheklab o'tayotganlar ham uchrab turibdi. Reyd tadbirlari davomida esa ana shunday holatlarga ko'plab duch keldik. Ko'rib turganingizdek, ayrim fuqarolar tibbiy niqob taqmay harakatlanishayotgan bo'lsa, bir necha tamaddixonalar esa soat 20:00 dan keyin ham faoliyat yuritishdan to'xtamayapti. Kunlik qoidabuzarliklar soni qanchaga yetmoqda degan savolimizga mas'ul xodim shunday javob berdi. Ayrim fuqarolarimiz tomonidan karantin qoidasi qo'pol ravishda buzib kelmoqda. Hozirgi kunda 61542 nafar shaxslar jamoat joylarida tibbiy niqob taqmasdan karantin qoidasini buzib kelganligi aniqlanib, ularga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksning 54-moddasiga asosan ma'muriy choralar ko'rib kelmoqda. Hozirgi kunda huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan hamkorlikda tungi reydlar olib borilmoqda. Bunda kechki 20:00 dan keyin restoran, kafelar ishlash to'xtatilishi belgilab berilgan bo'lsa-da, ayrim mas'ul shaxslar tartib qoidaga amal qilmagan holatlari aniqlanib, ularga nisbatan keskin choralar va jarima choralari qo'llanib kelmoqda. Xalqimiz bir yoqadan bosh chiqarib kurashsagina ushbu ko'rinmas yovni yengishimiz mumkin. Shunday ekan, karantin qoidalariga rioya etib, o'zingiz va o'zgalar hayotini xavf ostiga qo'ymang.